Eng qimmat videograf bugungi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Marhamat. Har navbatda. Fursatdan foydalanib rahmat aytmoqchiman. Behuda so'z kerakmas butun. Har bir nafas tugashi mumkin. Yilning eng yaxshi ayol estrada xonandasi Dilnoza Hakimova. 2, 1. G'olib esa. Vau! Estrada ayol xonandasi nominatsiyasiga sazovor bo'lmoqda. Muborak G'oliblik bo'lsin. mashinasi Muborak bo'lsin. qandayligini bilmoqlik uchun Taqdimot bor, to'g'rimi? Dilnoz biz uchun hozir keldim. barcha Ой, какие красивые. Bol izlab tikan gul o'pganlar, uyqusiz oromlar topganlar. Bugungi tadbirimiz chin ma'noda rostmana bayram bo'ldi. Va mana o'rtoqlar, qo'limdagi paket tosh ko'rsatdim desam, shu YouTube bizniki. Montajda qo'yib yuborasizlar.